Aziz obunachilar, assalomu alaykum. Makler OTV ijtimoiy tarmoq kuzatib boruvchilar, sizlar bilan 2024-yilning 1-iyul sanasiga birinchi video roligimiz Termiz tumani Xalqobod mahalla fuqarolar yig'inida turibmiz. Bu videomizning maqsadi bo'sh yer sotuvda lokatsiyani tushuntirib o'tamiz. Lokatsiyamiz M39 magistral yo'lidan 2 km ichkarida 10 sotix yer sotiladi. Ana hozircha lekin ekib qo'yishgan ekan. Bu yerga 9-chi maktab yaqin yo'llar ichkari kirib keladi. Mana ko'rib o'tishlaringiz mumkin. Narxini aytib o'tadigan bo'lsak, narxi 10 ming dollar deyishyapti. Kelishiladi. Telefon qilasizlar, bog'lanasizlar mana. Bu yo'l hisoblanadi. Ichki ko'chasi. Bemalol kelib ko'rishlaringiz mumkin. Bog'lanish uchun nomer qoldiramiz. 97 kodi bilan 630 5500, 91 kodi bilan 901 1956 raqamlariga bog'lanib savdosini qilishasizlar, kelishtirib berishadi. Aytilishi boshlang'ich startoy narxi 10 ming dollar bo'lyapti. Mana shunaqa reklama bermoqchi bo'lsalaringiz 99 kod bilan 676 0517 raqamiga bog'lanasizlar. WhatsApp, Telegram, Imo barchasi ishlaydi. Biz bilan qolganingiz uchun rahmat.